Markaziy Osiyo xalqlar madaniyatini o'rta asr sharoitida dunyo madaniyatining oldingi qatorga olib chiqqan buyuk mutafakkirlardan biri Abu Ali ibn Sino bo'lib, u Avropada Avitsina nomi bilan mashhurdir. Ibn Sino asl ismi Husayn, otasining ismi Abdulloh. Buxoroning Afshona qishlog'ida Hijriy 370-yilning Safar oyida amaldor oilasida tug'ildi. 986-yilda Ibn Sino oilasi Buxoroga ko'chib keladi. Va shu vaqtdan boshlab yosh Husayn boshlang'ich ma'lumot olishga, ilm fanni o'rganishga kirishadi. Uning yoshligi, yigitlik chog'lari Samoniylar hukmronligining so'nggi yillariga, xususan Nuh II ibn Mansur Samoniy hukmronlik davriga to'g'ri keladi. Ibn Sino iste'dodli, xotirasi kuchli, zehni o'tkir bo'lganligidan o'z davrida ma'lum bo'lgan ilmlarni tezdan egallay boshlaydi. 10 yoshidayoq Qur'oni Karimni boshdan oyoq yod o'qir edi. 13 yoshlardan boshlang'ich matematika, mantiq, fiqh, falsafa ilmlari bilan shug'ullana boshlaydi. Ibn Sino yosh bo'lishiga qaramay, Abu Abdulloh Notli rahbarligida falsafani Hasan ibn Nuh al-Humriydan tibbiyot ilmini har tomonlama o'rganadi. Asta-sekinlik bilan tabiblik bilan ham shug'ullanadi. U o'zidan avval o'tgan sharh mutafakkirlarning asarlarini chuqur o'rganish bilan birga qadimgi Yunon tabiiy ilmiy falsafiy asarlarini ham qunt bilan o'rganadi. 16-17 yoshdayoq Ibn Sino mashhur tabib hakim bo'lib tanildi. 999-yilda Buxoro Qaraxoniylar tomonidan zabt etilgach, Samoniylar hokimiyati inqirozga uchradi. 1000-yilda Ibn Sino Buxorodan chiqib ketadi va madaniyat markazlaridan biri hisoblangan Xorazmga boradi. U yerda Xorazm hokimi Al-Ma'mun saroyidagi olimlarni birlashtirgan o'z zamonasining akademiyasiga qabul qilinadi. Bu davrda kuchayib borayotgan Mahmud G'aznaviyning ta'qibidan qochib, Xorazmni tashlab ketishga va Xorazon Eronning turli shaharlarida sarson sargardonlikda yurishga majbur bo'ladi. Umrining so'nggi yillarida feodal urushlar kuchayib ketganligi, ijtimoiy-siyosiy hayotda o'zi ham faol qatnashganligi tufayli u Isfahon, Ray, Hamadon shaharlari orasida sarson sargardonlikda yurib, 1037-yil 18-iyunda Isfahon shahrida 57 yoshida qulunch kasalligidan vafot etadi.